Dasturlashni hamma o'rganish kerak, lekin hamma ham dasturchi bo'la olmaydi. Bu yolg'on. Kuniga 10 soatlab o'tiradi degan narsa bu yolg'on. Jargonda aytilganda fekazavr bo'ladi bu. Ogoh bo'lishingiz kerak, ya'ni bu narsaga tayyor bo'lishingiz kerak. O'zingizni nur ketishi mumkin, vaqtingiz ketishi mumkin, juda ham sabrli odam bo'lish kerak. Ish vaqti misol uchun hammada 8 soat bo'ladi, lekin o'rganayotgan paytingiz 10 soat kod yozishingiz sizga kamlik qiladi. Najot ta'lim. Assalomu alaykum do'stlar. Najot ta'limning YouTube sahifasida sizlar bilan yana bir bor ko'rishib turganimdan juda ham xursandman. Sizlardan ko'pgina savollar kelib tushgan, shu savollarga javob berishda davom etamiz va birinchi savolimiz juda ham ko'plab savollar bor, shuning ichidan juda ham ko'zga tashlanadigan savol ekan, sirasi ko'rinib qoldi. Dasturchi kuniga 10 soatlab kompyuterda kod yozadi degan gaplar fekazavrami yoki rostmi degan savol ekan. Juda ham ajoyib savol bo'libdi. Bu yolg'on. Kuniga 10 soatlab o'tiradi degan narsa bu yolg'on. O'rganayotgan paytingiz 10 soatdan ancha ko'p o'tirasiz. Kuniga 16 soat, 18 soat. Misol uchun shaxsan o'zimda eng kuchli karantin bo'lib uyda o'tirilgan paytida 16-18 soat rabdaji kompyuter oldida o'tirib kod yozgan paytlarimiz bo'ldi. O'shaning uchun lekin 10 soat degani bu sizni nigizda aytganingizda jargonda aytilganda fekazavr bo'ladi bu. Chunki undan ko'proq o'tiriladi. Nega o'rganayotgan paytingizda deyapman? Chunki ish vaqti misol uchun hammada 8 soat bo'ladi. Ish vaqtidan keyin oilangizga vaqt ajratasiz, boshqa ish qilasiz, do'stlar bilan ish bo'lasiz. O'shaning uchun normada kuniga 8-10 soat kod yozadigan bo'lasiz. Lekin o'rganayotgan paytingiz 10 soat kod yozishingiz sizga kamlik qiladi, chunki juda ham intensiv tarzda o'rganishingiz kerak bo'ladi. Misol uchun oddiy anaqa bizani Najot ta'limda bootcampda o'qiyotganlar 5 soat darsi bo'lsa, uyga borib eng kamida 5 soat yana uy ishini qilsa, keyin qo'shimcha ravishda yana 2-3 soat o'tiradigan bo'lsa, shunda ham 10 soatdan oshib ketyapti. Shuni o'zida ham dasturchilar 10 soatdan ko'p o'tiradi degan narsa kelib qolishi mumkin bo'ladi. Va bu narsaga siz dasturchilikka endi qadam qo'yayotgan yoki dasturchilik mangamikin deb tanlayotgan paytingiz, siz bu narsadan уже ogoh bo'lishingiz kerak, ya'ni bu narsaga tayyor bo'lishingiz kerak. Kuniga juda ham ko'p vaqtingiz sizni shu o'tirgan holda kompyuter oldida ketadi. Ya'ni o'zingizni nur ketishi mumkin, vaqtingiz ketishi mumkin, juda ham sabrli odam bo'lish kerak. Bu miyani bitta joyiga qo'yib, kuniga 10 soat, 12 soatlab kompyuter oldida o'tirish ham hammaga ham to'g'ri kelmasligi mumkin. Buni juda ham ko'p aytasiz deyishadi. O'sha Obamaning gapi bor, dasturlashni hamma o'rganish kerak, lekin hamma ham dasturchi bo'la olmaydi. Lekin hamma dasturlashni o'rganish kerak. O'zi uchun hayotda dasturlashni o'rganib qo'yish kerak. Aytmoqchi bo'lganim, siz hozirdan boshlab, qanaqadir kursni boshlab, kuniga qachon 10 soatdan o'tirib, dasturlashni o'rganmagan bo'lsangiz, bo'sh vaqtingizda, sizni ertangi hayotingizda bu hech qanaqasiga zarar qilmaydi. Najot ta'lim.